rise up, rise up, rise up, rise up. For my mind and my brain, I try to fly, no lie, so high. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz o'zi ishlab aroqxonaga kelganmiz. Bu yerda Azimjonni 9 yosh bilan xursandchilik tabriklaymiz. Qolaversa Zahroni, Zaynabni 5 yoshlar bilan xursandchilik tabriklaymiz. Azimjonni dadasi Sulaymon aka, amakisi Aljon aka. Zahroni dadasi Aljon aka, amakisi Sulaymon aka. Qolaversa ayajonlar Intizor opa va Muiba anasi nomidan ham xursandchilik tabriklaymiz. Nanasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Barchangizga xayrli kech. Men hurmat va ehtirom bilan mana shu sahnamizga, badiiy do'chamizga Azimjonni taklif qilmoqchi edim. 9 yoshlari muborak bo'lsin deb. Bitta qarsaklar bilan hatto. Azimjon, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Sizni kim xafa qildi? Nega yig'layapsiz? Azizakesmi? Hozir quloqlarimizni cho'zamiz. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'ling. Bugun sizga bir-biridan ajoyib sovg'alar olib keldik. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin deb sizga bugun. Bugun sizga apen guruhasi nima? Bugun sizga olis o'lkalardan mehribon dadajoning Sulaymon akam alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib bo'lar, aytiladiki, bugun mana erkatoy o'g'limni, toychog'imni tug'ilgan kuni. Men xohladimki, kelajakda o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishib yursin. Katta yigit bo'lsin. Mana shu nanasiga xizmat qiladigan, vatanimizga, xalqimizga xizmat qiladigan ajoyib o'g'lon bo'lib yetishsin degandilar. Har doim sog'u salomat bo'lsin. Men juda sog'indim. O'zim uzoqda, o'zim bora olmayapman 9 yoshlariga. Men xohladimki, mana o'g'lim katta yigit bo'lsin. Ayajonni aytganini qilib yursin dedilar. Shunaqa ham ayajoningiz aytganini qilasizmi? Yo sho'xlik qilasizmi? Sho'xlik qilmaysizmi? Yaxshi yigit bo'lib yuring. Mana Sulaymon aka sizga ajoyib sovg'a tayyorlaganlar. Nima so'ragandingiz dadangizdan? Tug'ilgan kunga. Nima so'radingiz dadangizdan? Velik so'radingizmi? Biz velik olib kelmadik-da nanasi. Mayli. Sizga ajoyib velikcha olib keldik albatta. Mana shu Sulaymon akam sizga ajoyib velikchani ham zo'rini berdilar. Aytdilarki, mani o'g'lim bundan ko'piga loyiq. Mani o'g'lim juda aqlli. Mana shu maktablarda 5 yilga 5 baholarga o'qiyversin, men bundan ham katta velikcha olib keberaman dedilar. Har doim sog'u salomat bo'lib yursin, yuzlaridan kulgi tabassum arimasin deb mana shunday ajoyib velikchalari aynan siz uchun bitta guldiraz qarsaklar bilan aytmoqchiman. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'ling. Qolaversa ayajoningiz Intizor opa nomidan tabriklayman va albatta nanajoningiz Muiba xola nomidan ham tabriklayman. Sog'u salomat bo'ling mana shu barchalarga. Xizmat qiladigan keling, yonlarga o'tib oling. Siz o'zi uning bilan siz haqlisiz. O'ting, o'tib olganlarga. Siz haqlisiz bugun ajoyib qilib yonlarida turishga. Har doim mana shu nabiralarni huzur halovatini ko'rib yuring. Nabiralaringiz siz boshingizga har doim sog'omon bo'lsinlar. Hali bu hammasi emas. Mana shu Zahravoylar shu yerda, biz Zahravoy, Zaynaboy mana shu kelasa, sizlarga ajoyib ko'klachalar keldi qani. Bunisini bering, bunisini. Zaynabga, mana shu Zahroga ajoyib ko'klachalar. Zahro qani? Zahro qaysi biri Zahro? Zahroni bugun dadajonisi Aljon akam albatta tabriklamoqda. Bugun mani prinsessachamni tug'ilgan kuni dedilar. Mani krasavitsam bor. Men xohladimki, har doim sog'u salomat kulib yursin dedilar. Shunaqami kulib yurasizmi? Xafa bo'lmang, har doim kulib yuring, qo'rqmang, qo'rqmang. Har doim kulib sog'u salomat bo'lib yuring, albatta ayajoningiz, dadajoningiz baxtlariga sog'u salomat bo'lib yuring. Yuzingizdan kulgi tabassum arimasi. Sevinchga beramiz, sevinch tutsin. Sevinch qani, qaysi biri sevinch? Oh, malades. Sevinch bilan o'zi bilan baravar ekan. Malades. Qo'rqma, qo'rqma. Qo'rqma. Salomat bo'lsangiz bo'ldi mana shu ayajoningiz, dadajoningiz nimalarga, baxtlarga har doim sog'u salomat bo'lib yursangiz bo'ldi. Boshqa hech nima kerak emas farzandlardan. Hali bu hammasi emas, mana shu
Sulaymon aka ajoyib dil izhor yozib berdilar. Mana toychog'imga, erka toyimga, azim jonimga ajoyib dil izhorni yozib beraman. Mana uyimga borganda azimjonni dargohida ajoyib qilib o'qib beraman dil izhorlarimni degandilar. Endi ruxsatingiz bilan mana shu Sulaymon akamning ajoyib dil izhorlarini men sizga o'qib yetkazib qo'yaman. Bola jonimga deb boshlabdilar. Asrayman har bir soch tolalarini, yuragimga yutib nolalarini, o'g'limsiz men uchun dunyo qorong'u, Allohim asragin bola jonimdan. Ruhida ishimdan ortmay qolaman, shirin didoriga to'ymay qolaman, olisda sog'inib o'yga to'laman, Allohim asragin bola jonimdan. Orzuyim, umidim o'g'limdan axir. Gulday farzand bilan siyladi taqdir, yarimta dard yetsa ezilib og'ir. Allohim asragin bola jonimni deb mana shunday ajoyib bo'lgan dil izhorlarni, she'rlarni aynan siz uchun yozib berganlar va qarsaklar bilan birgalikda albatta tavallubga yetgan yana bir bo'lmoq bo'ladi. Sog'a salomat bo'ling. Qarang, dadajonim sizga ajoyib she'rlar yozib berganlar. Dil izhorlarni eshitgan dadajonimiz nomidan. Endi men sizga mikrofonni beraman. Agar sizda ham dadajoningizga yaxshi gaplar bo'lsa, mana shu kameraga aytib qo'ysangiz, xudo xohlasa albatta ko'radilar. Rahmat. Dadajon. Sog' bo'ling, ilohim men bo'lsaman. Yuringiz bexatar bo'lsin. Oling oldirmang. Yuringizga. Zar boshimizga sog' bo'ling. Ilohim men bo'lsaman, sog' bo'ling dadajon. Maladiz, gap bo'lishi mumkin. Maz rahmat. Sizlar ham she'r aytib berasizmi? Yaxshisidan-a? She'r biladilarmi yo'qmi? Bilasiz-ku, qorbobon aytsangiz ham bo'ladi. Sevzin duslayga yuldoz mehribon. Maladiz, bo'ladi, bo'ladi, shag'i yetadi. Normal. Rahmat, tavallud ayyomlar yana bir bor muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling. Endi nima qilamiz? Bo'ldi, imom mikrofonni bermadim-ku bu kishiga. Mana Zahrona she'rlari bor ekan-ku. Zo'rida aytib bering bir o'zingiz. Rahmat, dadajon. Rahmat, dadajon. Rahmat. Sog' bo'ling. Zar baxtimizga. Maladiz. Tez keling. Maladiz, gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Rahmat, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Endi bayramday bo'lsin. Yaxshi qo'shiq qo'yamiz, uy kulga qilamiz. Bayramday bo'lsin. Alka aytishdi, YouTube da bo'lsin. Marhamat, yaxshi qo'shiq qo'yib o'tiborlarni ham davramiz markaziga qilamiz.
Yer rahmat, tavallud ayyumdan yana bir bor muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'linglar. Endi men hurmat va ehtirom bilan mana shu nabirachalarni nanajonisi Muyba xolamga mikrofonni beraman. Yaxshi dil izhorlarni, yaxshi tilaklarni sizdan eshitib qolamiz. Marhamat, yaqinroq ushlab olasiz. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Aziz mehmonjonlarim, mana bugun qo'shaloq nevaralarimni tug'ilgan kuni. Zaynab, Zahro, Azimjonlarni bugun tug'ilgan kuni sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, yaxshi joylarda o'qib, obrigli insonlar bo'lsin. Azimjon, sen bayonida o'qibsan. Shundaymi? Omad sana kurs. Nimada kursantlar? Nimada armiyada kursanti bo'lib, bajam katta bo'lsin, yaxshi joylardan nima bo'lsin? O'qsin. Bugungi tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Rahmat. Rahmat, bitta guldiroz qarsaklar albatta qarsaklar bilan. Malades, albatta bayonida kursan bo'lsa, xudo xohlasa xalqimizga, vatanimizga xizmat qiladigan ajoyib yigitlar bo'lsin, qizlar bo'lsin. O'zim nomidan qolayotsa, jamoamiz nomidan ham tabriklayman. Mana shu nabirachalaringiz katta yigit qizlar bo'lsin, xalqimizga, vatanimizga xizmat qiladigan. Endi chiroyli bayramona damlarni chiroyli qilib tarix zarvaqlariga muhrlab rasmlarga olaylik. Ham esdalikka qoladi, ham albatta dadajonlarga yuboramiz. Marhamat, galdagi navbat fotosessiyasi.